O'zbekistondan chiqamiz, pul topish maqsadida shu Rossiya Federatsiyasida ishlaymiz, patent to'laymiz, to'g'rimi? Magazinga kirib, narsa olishga haqqimiz bor-u. Narsamizni olib, uyimizga olib kelishimiz haqqimiz bor-u. Haqqimiz bordir-u, to'g'rimi? Rossiya O'zbekiston oralig'ida qatnovchi muhojir haydovchilar va O'zbekistonning bojxona to'lovi to'g'risidagi yangi qarori yuzasidan noroziliklar hali davom etyapti. Rossiyadan vatanga qaytgan o'zbekistonlik haydovchilar Qoplonbek bojxona punktida shaxsiy buyumlari olib qo'yilganligini da'vo qilishmoqda. Nohaqlik endi abtiyotgan yukingiz ko'p miqdorda rasmiy mushkila. Ha. Ashi. Oddiy charchadi masalan abtiyotib 1 million rasmiy mushkila qilmaysiz. Undan 1 millionni mashina olasiz. Haydovchilarning aytishicha o'zlari uchun sotib olgan mashina yuvish uskunasi bojxona xodimlari tomonidan olib qo'yilgan. Avvaliga uskunani O'zbekistonga olib kirish uchun 2000 rubl pul so'ralgan. So'ng pul qaytib berilib, ularga 3 ta shart qo'yilgan. Birinchisi 15 sutkaga o'tirib chiqasan degan, ikkinchisi umuman chetga chiqmaydigan qilaman. Uchinchisi hech kim egasi yo'q buni tanimayman deb yozib berasan. Endi nima qilishni bilmay, unisi emas yo bunisi emas, oxiri iloji yo'q yozib beramiz egasini tanimayman deb. Jo'rabek o'zining mashina yuvish uskunasi egasiz deb rasmiylashtirilgani va bojxona xodimlari uni sud orqali olishi mumkinligini ma'lum qilganini bildirdi. Yurist Valentina Chupik BBC O'zbek xizmatiga O'zbekistonda 1 yanvardan boshlab kuchga kirgan bojxona to'lovlari to'g'risidagi qaror va uning ijrosi o'zbekistonlik haydovchi muhojirlarni yanada og'ir vaziyatga solayotgani haqida bildirdi. Ребята не занимаются коммерческой деятельностью. Они не продают те грузы, которые привозят с собой. Bu insonlar tijoriy faoliyat bilan shug'ullanishayotgani yo'q. O'zlari bilan olib kelayotgan yuklarni sotishayotgani ham yo'q. Bu haqiqatdan ham ularning yo'lovchilarining yuklari. Nima uchun haydovchiga bojxona to'lovini to'lash majburiyati joriy qilinyapti? Mutlaqo tushunarsiz. Axir ular donali mahsulotlar olib kelishyapti. Bu qonun bo'yicha bojxona to'lovi to'lashi shart bo'lmagan holat. Haydovchi muhojirlardan Qozog'iston orqali borishlarida har 100 qadamda politsiya yoki yo'l patrul xizmati xodimlarining 100 rubl, 500 tenge olishlari Qozog'istonda hal qilinishi lozim bo'lgan muammo. Chunki pul so'rayotganlar qoidaga ko'ra haydovchilarning haydovchilik guvohnomasidan tashqari boshqa hujjatlarini qanday bo'lishidan qat'iy nazar umuman tekshirishga huquqlari yo'q. Ulardan nima uchun pul so'rashyapti? Noma'lum. Balki Rossiya va Qozog'istonda politsiyaga hujjat tekshiruvlarini taqiqlash bilan bu noqonuniy harakatlarga chek qo'yish mumkindir. Ular o'z politsiya va bojxona xizmatlarini nazorat qilishlari, noqonuniy pul talab qilish hollariga chek qo'yishlari lozim. O'zbekiston va qo'shni davlatlar orasidagi hukumatlararo hamkorlik kelishuvlari bilan biror bir natijaga erishish qiyin. O'zbekiston hukumati muhojir haydovchilarning muammolari ustiga qo'shimcha muammo tug'dirgan bojxona to'lovlari to'g'risidagi yangi qarorni qayta ko'rib chiqishi lozim. O'zbekiston o'z fuqarolari himoyasiga turib boshqa davlatlardan o'z fuqarolariga nisbatan qonunga munosib ravishda munosabatda bo'lishni talab qilishi mumkinmi? Talab qilishi kerak. Agar O'zbekiston mukammal bo'lganida qilardi. Axir O'zbekistonning o'zi ularga nisbatan benuqson emas. Standjivitni bezupretchen v otnosheniyi nikh. Haydovchi muhojirlar ushbu holat yuzasidan rasmiy idoralarga yozma murojaat qilganliklarini bildirishdi. Yurtimizni mana ko'ramiz, yurtimizga keldi degan vaqtda sog'inib kelgan paytda bu yerda. Tamojnidan qanaqa? Tamojni kirgizmasa, qiyinchilikda deng. Tamojnida muomlasi mana. Narsamni qaytarib beringlar, iltimoslardan. Beringlar.